Bugun 3-iyul kuni Toshkent shahri Yunusobod tumanidagi Moyqo'rg'on va Qoraqamish ko'chalari kesishmasidagi diametri 1200 mm tashkil qiladigan suv quvuri yorilishi oqibatida ko'chalarni suv bosdi. Ayni damda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan holatni bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Toshkent shahar suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati matbuot kotibi Ravshan Yoqubjonovning ta'kidlashicha, hodisaga shu yaqin atrofdagi qozonxonalardan birida vaqtincha elektr ta'minoti uzib qo'yilgani sabab bo'lgan. Biroq O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi mazkur xabar yuzasidan radiya berdi. Ta'kidlanishicha, Toshkent issiqlik markazi mas'uliyat cheklangan jamiyatiga qarashli 4-sonli qozonxonada 2-iyuldan 3-iyul sanasiga o'tar kechasi hech qanday elektr uzilishlari sodir bo'lmagan.